Saodat asri qissalari 2-chi kitob. Qayg'u yili. Fidokor amakining o'limi. Abu Tolib ancha keksayib qoldi. Ortiq hayot mashaqqatlarini ko'targuday holi ham qolmadi. Otasi Abdumutalibning vafotidan buyon 40 yilga yaqin vaqt o'tdi. Bir kuni u kasalga chalindi va yotib qoldi. Quraysh zadayonlaridan Utba, Shayba, Abu Jahl, Umayya, Abu Sufyon va yana bir necha kishi uni ziyorat qildilar. Tuzalib ketgan, dedilar. Gap orasida: "Ey Abu Tolib, biz seni hurmat qilamiz. Bu kasallik seni to'shakka mixlab qo'yibdi. Agar biron kor hol yuz bersa, yaxshi bo'lmaydi deb qo'rqamiz. Shuncha paytdan beri jiyaning bilan bizning o'rtamizda davom etib kelayotgan qarama-qarshilikni bilasan. Uni hozir chaqirtirginda, mumkin bo'lsa, o'zaro bir bitimga kelishaylik. Uning bizga zarari tegmasin. Bizdan ham unga ziyon zahmat yetmasin", dedilar. Abu Tolib bu taklifni ma'qul ko'rdi. Xabar yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam darhol yetib keldilar. Ashaddiy kofirlarning ham shu yerda ekanini ko'rdilar. Amakilarning yonboshiga o'tirdilar. Abu Tolib charchagan, qorg'un tovush bilan gap boshladi. "Ey jiyanim, bular qavming ulug'laridir. Sen bilan birga bitim tuzish uchun kelishibdi." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Juda soz amakijon", deya mehmonlarga o'girildilar. "Sizlardan birgina kalima talab qilinyapti. Shuni aytsalaringiz, natijada butun arablar sizlarning hokimiyatingiz ostida bo'ladilar. Arab bo'lmaganlar ham sizlarning yo'lingizga va diningizga kiradilar." Abu Jahl shoshib pishib: "Bir emas, 10 ta kalima so'zlashga ham tayyormiz. Otangning bosh haqqi, shu muammoga chek qo'yaylik endi", dedi. "La ilaha illalloh deysizlar va barcha butlardan voz kechasizlar." Ular hayratdan "ana xolos" deb chapak chalib yubordilar. Bu bilan bo'lmaydi demoqchi edilar. Hafsalalari pir bo'ldi. "Yo Muhammad, sen shuncha ilohni yolg'iz bir ilohga aylantirmoqchimisan? To'g'risi bu juda bo'lmag'ur narsa", deya o'rinlaridan turdilar. Istehzoga to'liq qarashlar bilan xonadan chiqib ketdilar. Qiyofalarida, odim otishlarida hamon kibr va mag'rurlik ifodasi. Yo'lda borarkanlar hayratlarini yashira olmasdilar. "Nahotki undan boshqa hech kim bunaqa narsalarni bilmasa, uning diniga o'xshash bir din haqida eshitgan odam bormi o'zi? Azizim, uydirma qanaqa bo'ladi? Katta bir shaharda shuncha inson yashasa-yu, yolg'iz ungagina vahiy keladimi? Bunaqa bo'lmaydi axir. Menga Abu Tolib juda parishon bo'lib ko'rindi. To'shakdan qaytib turmasa kerak. Yaxshi odam, mard odam, ammo shu jiyani masalasida haddan tashqari o'jarlik qildi-da. Bu o'jarlik endi uzog'i bilan bir hafta davom etadi. Shundan keyin mana ko'rasiz, maydon o'zimizga qoladi. Onadan tug'ilganga pushaymon bo'ladigan kunlar amakisining ajali bilan birgalikda kelsa shoyat." Shu tarz suhbatlasha tarqaldilar. Abu Tolib ajali yaqin ekanini sezardi. Yonida o'tirgan va islom ahkomlaridan bahs etgan jiyani bir muddat o'tgach ijozat so'rab xayrlashdi. U ketar ekan Abu Tolibning ko'zlaridan bir necha tomchi achchiq yosh to'kildi. Bu ko'z yoshlari tugab borayotgan umr shamchirog'i uchun emas,
otasidan keyin bor kuch qudrati va g'ayratini ishga solib, o'ta samimiylik bilan bajarib kelgan g'oyat ahamiyatli vazifadan ayrilishga majbur qolgani uchun to'kilayotgan edi. Chunki yana bir necha kun o'tgach, so'nggi nafaslarini berajak va har bir inson bo'ysunishga majbur bo'lgan ilohiy hukmga u ham itoat etajak. Hisob va jazo olamiga ketajak. Ammo ukalari o'zidan keyin bu qutlug' vazifani davom ettira olmasdi. Birinchi ukasi Abu Lahab Makkada so'z o'tadigan obro'yi baland bir kishi. Biroq Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ashaddiy bir dushman ko'zi bilan qaraydi. Ikkinchi ukasi Abbosning ham qo'lidan kelmaydi bu ish. Bunday mas'uliyatli va xavfli bir vazifani zimmasiga oladigan holatda emas edi u. Tijoratga, sudxo'rlikka mukkasidan ketgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni himoyasiga olgan taqdirda Qurayshiylarning unga dushman bo'lib qolishidan va oqibatda tijorat va sudxo'rlik ishlari chappasiga ketishidan qo'rqardi. Yana bir ukasi Hamza esa musulmon bo'lgan. Musulmon bo'lgan kishining so'zi o'tmas, himoyasi ham tan olinmas edi. Hol shunday ekan, jiyani himoyasiz qolishi muqarrar. Ushbu damda ko'zlaridan oqib, soqolini xollayotgan yosh tomchilarining sababi mana shu fikrlar edi. Bir paytlar ota-onasidan, keyinroq bobosidan judo bo'lib qolgan, go'daklik paytida boqib olgan suyukli jiyanini hozirda katta bir kishi bo'lib yetishganiga qaramay, dushmanlar bilan quralashgan bir holatda tashlab ketishga majbur bo'layotgani uni yig'latayotgan edi. Qurayshiylarning ne-ne tahdidu ta'ziqlarini martlarcha bartaraf etgan, unga dushmanlik bilan cho'zilgan qo'llarga doimo so'nggi tomchi qoni qolguncha qarshi turishni va bundan juda ham faxrlanishini ko'krak kerib hayqirgan. Bu gapni bir marta emas, 10-20 martalab qaytargan edi. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qarshi qilingan har qanday hujum uning mard, jasur va o'limdan qo'rqmas ko'ksiga duch kelib chilparchin bo'lar edi. Bitta ekan-ku, mingta Abu Jahl bo'lganida ham bosgan qadamini orqaga qaytib olgan emas. Natijada 3 yil davomida ochlikka qarshi kurashishga to'g'ri keldi. Necha marta o'lim xavfi yaqinlashganida jirkanch narsalarni yeyishga ham o'zini majbur qildi. Daraxt posloqlarini kemirdi, o'lgan hayvonlarning terilarini, tirnoqlarini chaynab shimidi. Medasining faryodini eshitmaslik uchun qorniga tosh bog'ladi. Juda qattiq qiynalgan paytlarda yerga dumalab ag'anadi. Biroq suyukli jiyanini kechayu kunduz qo'riqlashdan charchamadi. Vijdoni bor hech bir inson, hech bir musulmon Abu Tolib yana mana bunday qilish kerak edi. Men Muhammadni undan ham yaxshiroq himoya etardim, deya olmaydi. Deguday bo'lsa ham o'ylamay netmay hovliq malik qilib aytilgan gap bo'ladi. Bir necha kundan keyin Abu Jahl bilan Abdulloh ibn Abu Umayya birga-birga yana Abu Tolibni borib ko'rishdi. Aslida ularning orasida ko'p yillardan beri davom etib kelayotgan, ba'zan yaxshi, ba'zan achchiq xotiralar bilan to'la do'stlik rishtalari bor edi. Ehtimol mug'ambir Abu Jahl kasal yotgan bir do'stini ziyorat qilish bahonasida u o'lim sari ketyaptimi yoki hayotga qaytyaptimi ekanini aniqlash uchun kelgan bo'lishi ham mumkin. Ular kasalning yoniga o'tirar ekanlar, ushbu damda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham
kelib qoldilar. Amakilardan hol-ahvol so'radilar, tasalli berdilar. Nargi tomonga o'tirdilar. O'tirdilar, ammo jondan aziz amakilarining ahvoli ancha yomonlashganini, o'limga yana bir odim yaqinlashganini sezdilar. Abu Tolib endi bir necha hafta emas, bir necha kun ham yashay olmasligi ayon bo'lib qolgan edi. Unga so'nggi soatlarida bo'lsa ham bir yaxshilik qilishlari mumkin edi. Amakijon, bir martagina bo'lsa ham la ilaha illalloh deng, toki men vaqt soat kelganida Allohning huzurida bunga guvohlik bera olayin, dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday der ekanlar, Abu Jahl bilan uning birodari: "Yo Abu Tolib, Abdumutallibning dinidan yuz o'girasanmi?" deb uni qaytarishga urinishdi. Payg'ambarlar sultoni takror-takror o'tindilar, bir marta bo'lsa ham tahvid kalimasini so'zlang deya yolvordilar, biroq anavi ikkalasi har safar Abdumutallibning dinini yodga solar, iymon keltirishga to'sqinlik qilar edi. Abu Tolib jim, ahyon-ahyonda ingrab qo'yar, har nafas olganida ko'ksi ko'tarilib tushib, xirillagan bo'g'iq tovush eshitilar edi. Ko'p vaqt qolmaganini bilish qiyin emasdi. Mador butkul qochdi. Suhbatdoshlarga javob berishga ham majol yo'q. Olamlarning sultoni, ko'zlarimizning nuri, sevikli payg'ambarimiz 40 yildan beri juda ko'p yaxshiliklar ko'rgan amakilarining kufur devoridan oshib o'tib, iymon doirasiga kirishini orzu qilar, oxiratda buyuk shafoat haqqi berilgan onda suyukli amakilarining qo'lidan tutishni, unga qila oladigan eng katta yordamlarini berishni xohlar edilar. Shu asnoda Abu Tolibning lablari qimirladi. Pichirlash ohangida shu so'zlari eshitildi: "U Abdumutallibning dinidadir." Abu Jahl va Abdulloh ibn Abu Umayyaning yuzlarida shaytoniy bir tabassum paydo bo'ldi. Ko'zlarida zafar uchqunlari porladi. "Amakingni ham senga berib qo'ymadik. Oxir-oqibatda zafar biz tomonda bo'ladi," deya yotgandek kinoyali nigohlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qadaldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam janoblarining dardlari beqiyos edi. Hayotda eng ko'p yordamini ko'rgan va juda suyukli amakilarini abadiy yo'qotish ostonasida edilar. Bu ayriliq qaytishi bo'lmagan bir ayriliq edi. Taqiqlanadigan kungacha sizning af etilishingiz uchun duo qilaman amakijon, dedilar va u yerdan chiqib ketdilar. Abu Tolib nima uchun iymon keltirmadi? Jiyanini shu qadar yaxshi ko'rgan bir inson uning hurmati uchun bir martagina bo'lsa ham la ilaha illalloh deya olmasmidi? Buning sabablarini yolg'iz Alloh biladi. Biz ojizona aqlimiz ila faqat taxmin qilishimiz mumkin. Ehtimol iymon keltirsam Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni himoyaga olish imkoniyatidan mahrum bo'lib qolaman deb xavotirlangandir. Chunki Qurayshlar orasida beqiyos bir obro' e'tibori bor edi. Ammo iymon keltirsa, bu e'tiborga putur yetib, mushriklar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qarshi har qanday fitna fasodni qo'zg'ay olar edilar. Axir bir paytlar Qurayshlarning suyukli, hurmatli bir ulug' kishisi bo'lgan Abu Bakr iymon keltirgandan so'ng butunlay mensimay qo'yilgan. Hatto xushidan ketgunicha kaltaklangan edi. Va o'sha kundan e'tiboran
kimsani himoyasiga olish huquqidan mahrum bo'ldi. Aks holda Qabashistondan qaytgan musulmonlar Valid ibn Mughira, Abu Uhayya kabi mushriklarning himoyasiga kirishga majbur bo'larmidilar? Xo'sh, unda hayotining so'nggi kunlarigacha sodiq bo'lib qolgan dinini o'lim to'shagida yotganida o'zgartira olmasmidi? Jiyanini chaqirtirib, hech kimga eshittirmay, uning qulog'iga kalima-i tavhidni so'zlab, bu ishni sir saqlashni iltimos qilsa bo'lmasmidi? Bular Abu Tolib uchun mushkul emasdi. Ushbu kalimani keltirsa, jiyani benihoya quvonishini ham bilardi. Bu masalani uning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytgan quyidagi so'zlari oydinlashtiradi. Ey suyukli jiyanim, Alloh haqqi. Agar sening va bolalaringning boshiga balolar yog'dirib, yomonlik qilishlaridan tashvishlanmaganimda va qurayshiylar o'limdan qo'rqib shunday dedi tarzida bo'xton yog'dirishlaridan andisha qilmaganimda hech ikkilanmay shu so'zlarni aytgan bo'lardim. Hatto boshqa bir maqsad niyat bilan bo'lmasa ham azbaroyi seni xursand qilish uchungina so'zlardim. Mana shu ikki xusus tufayli Abu Tolib oxiratga kalima-i tavhidni so'zlamay ketdi balki. Birinchidan, suyukli jiyanini qo'riqlash va himoya qila olish uchun bo'lsa, ikkinchidan Abu Tolib o'zi boqib katta qilgan yetimning diniga kirdi. O'limdan keyingi hayot uni qo'rqitdi deyuvchilarning muhokamasidan jiyanini xalos etish uchun iymon keltirmagandir. Ammo toki insoniyat bor ekan, yer yuzida bittagina musulmon qolgunicha ham Sayyidi Anbiyoga beminnat xizmat qilgani evaziga Abu Tolibning nomi xotiralarda yashayveradi. Mehr-muhabbat va hurmat bilan tilga olinaveradi. Ammo ikkita ashaddiy mushrik oldida sir boy bermaslik niyatida so'nggi daqiqalarda bo'lsa ham atigi bir marta lo aqal yashirin tarzda kalima-i tavhidni so'zlamagani noxush qabul qilinaversa kerak. Balki u so'zlaydigan bo'lsam, birovdan yashirib qo'rqib emas, ochiqchasiga xitob qilib hayqiraman. Yorug' yuz bilan ko'krak kerib, hech kimdan andisha qilmay so'zlayman. Bugungi kungacha jiyanimni himoya qilish imkoniyatidan mahrum bo'lmaslik uchun shu yo'lni tutdim. Bugundan e'tiboran esa Qurayshlar orasida musulmonman degan xayolni ko'nglidan kechirgan bo'lsa ajab emas. Yoki qalban intilsa ham bila turib shirk hayotda qolishni tanlagan bo'lishi ham mumkin. Bular yolg'iz Allohga ma'lum narsalar. Rahmati cheksiz bo'lgan buyuk Alloh ertaga Habiba adibiga qilgan ushbu xizmatlari evaziga Abu Tolibga nisbatan qanday muomalada bo'lajak? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sevuvchi har bir mu'minning qalbida Abu Tolib uchun hosil bo'ladigan yara to qiyomat kunigacha bitmayajakdir. Bir kuni Ali radhiyallohu anhu sarosima ichida nafasi bo'g'ziga tiqilib kirib keldi. U otasining o'limi haqida xabar olib kelgan edi. Bu xabarning ma'nosi Qurayshiylar uchun necha yillardan buyon oshib o'tish imkoniyati bo'lmagan devorning yiqilishi demak edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amakilarining o'limidan qattiq g'am qayg'u chekdilar. Achchiq-achchiq ko'z yoshlarini to'kdilar.
Bu maş'um xabardan bunchalik ta'sirlanishlarining boisi amakilari o'zlariga islomga samimiy xizmat qilgan bo'lishiga qaramay iymon doirasiga kirmay vafot etgan edi. Abu Tolib ortidan g'am alamga botganlar bilan bir qatorda sevinchdan bayram qilayotgan odamlarni ham qoldirib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amakilarining janozasiga bordilarmi, dafn etish marosimida ishtirok etdilarmi? Bu savolga javob beradigan ikkita rivoyat bor. Birinchi rivoyatga ko'ra Ali radhiyallohu anhu keldi va yo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, keksa va mushrik amakingiz vafot etdi. Uni kim ko'madi? Deb so'raydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, borginda o'zing ko'mib kelgin. Biroq to qaytib kelguningcha hech kim bilan gaplashma, deb ogohlantiradilar. Kelganidan keyin esa g'usl qilishni buyuradilar va Alini duo qiladilar. Bu rivoyat unchalik to'g'ri bo'lmasa kerak degan fikrdamiz. Ikkinchi rivoyatda hikoya etilishicha payg'ambarimiz alayhissalom ko'mishda ishtirok etadilar va qarindoshlik munosabatda xayr mukofot topasiz amakijon deya duo qiladilar. Ushbu rivoyat har holda haqiqatga yaqin bo'lsa ajab emas. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mushrik va munofiqlarning janoza namozini o'qish hamda ularning qabrlarini ziyorat qilish man etilgan. Ammo bu taqiq Makka davri hayotlariga taalluqli bo'lmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam suyukli amakilarining af etilishi uchun qo'llarini ochib, buyuk dargohga tikilar, tinimsiz iltijo qilib yolvorar edilar. Nihoyat Qasos surasining 56. oyati tushdi. Ey Muhammad, aniqki siz o'zingiz suygan kishilarni hidoyat qila olmassiz, lekin Alloh o'zi xohlagan kishilarni hidoyat qilur. U hidoyat topguvchi zotlarni yaxshiroq bilguvchidir. Qasos surasi 56. oyat. Bu oyat payg'ambarimizga tasalli berguvchi oyat edi. Shu munosabat bilan yana bir oyat tushirilgan degan fikr ham bor. Masalan, Imom Buxoriy Abu Tolibning vafoti bilan bog'liq hadislarni izohlar ekan, faqat mana bu oyat tushirilganini ta'kidlaydi. Na payg'ambar va na mo'minlar, mushruklar agarchi qarindoshlari bo'lsa ham ularning do'zax egalari ekanlari aniq ma'lum bo'lganidan keyin mushruklar uchun mag'firat so'rashlari joiz emasdir. Tavba surasi 113. oyat. Albatta ushbu oyat mavzuyimizga aloqadordir. Bunga shubha yo'q. Ammo bu oyat Tavba surasiga kiritilganini, Tavba surasi esa Makka fathidan so'ng tushirilganini nazarimizdan qochirmasligimiz darkor. Bundan tashqari Tavba surasi eng oxiri nozil qilingan sura ekani haqidagi qarashlar ham mavjuddir. Qisqasi bu oyatning nuzul vaqti bilan Abu Tolibning vafoti orasida kamida 10 yillik farq borligi aniqdir. Boshqa amakilari Abbos Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni topdi va oralarida bunday suhbat bo'lib o'tdi. Amaking Abu Tolib o'layotganida yonida edim. Lablari qimirlayotganday bo'ldi. Darrov qulog'imni og'ziga tutdim va so'zlashini, sen orzu qilib yurgan kalimalarni aytganini eshitdim, dedi.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qisqagina qilib javob berdilar. Men eshitmadim. Abu Tolibning vafotidan so'ng qalib bir hafta ham o'tmasdan bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uyiga bosh va yuz ko'zlari chang to'zonga belangan holda kirib keldilar. Qizlaridan biri yig'lab peshvoz chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam boshlarini yuvib tozalar ekanlar, qizlarga tasalli berardilar. Qo'y, yig'lama qizalog'im, Alloh taolo otangni panohida asraydi. So'ngra amakilarini eslab shunday dedilar. Abu Tolib hayotlik chog'ida Quraysh menga qarshi xohlaganini qila olmagan edi. Aziz tinglovchi, ushbu asarning audio talqini sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa, duolaringizda ushbu asarni sizlarga tinglashlik darajasigacha yetib kelishga hissa qo'shgan aziz insonlarni eslab qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Barchamizdan Alloh rozi bo'lsin.